Xo'p, akalar, ko'chat novvochalarimizga ham navbat keldi. Mashina bering nimaga? Bo'ldi, menga bu 17,5. Xo'p, aka, ozgina ma'lumot berasiz. Yoshi bahosi haqida. 1 yoshga borgan biz ular. 1 yoshga borgan. Bular necha puldan aka mana shular? Mana shu 14,5. 14,5. 16,5. 16,5. 16,5, 17,5, 17,5. Kami bor. Bular sotilash, qizil bilan uchtasi. Necha pul bo'ldi shu? Uchtasi 48 bo'ldi. Uchtasi 48. Bu ham o'shanchidanmi? Yo'q, bu boshqa bu. Bu boshqa. Telefon nomeringizni berasiz aka? 91 91 048 048 40 77 40 77. Xo'p, navbatdagi ko'chatlarimiz. Xo'p, bularda aka yoshi zot haqida ma'lumot bera olasiz? Yoshi 6 oy 7 oylik. 6 oy 7 oylik mollar. Xo'p. Zotichi aka bularda? Ha, o'zimiz jaydari mollar. Narxlari qanaqa aka? Narxlari uchovi 16,5 dan kami bor. Xo'p, bu uchovi 16,5 dan, ha? 16,5. Aha. Narigi uchovi 14,5. Xo'p. Uchovi 14,5 dan. Mashular. Telefon nomerlaringiz 94lik 703 77 94 ekan. Ko'chat olib boqaman deganlarga aloqaga chiqasizlar. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, navbatdagi ko'chat mollarimiz. Barodasi o'zimizni jaydari mollar. Bular qanchalik bo'lgan aka? Yosh oyligi noma'lum. Reshaga bormagan. Necha pul aytyapsiz aka? 19 dan aka. 19 dan. Necha pul so'rashdi aka? 35 ga olaymi deydi. Buni 17 ga olaymi? Xo'p, buni 17 ga aytibdilar. 35 dedilarmi aka uni? Millionga baraka bo'pti novvosimiz. Sotganga, olganga baraka bersin. Ya xonasi necha pul bo'pti? Necha pul bo'ldi? 14 ga. 14 million bo'ldi xonasimiz. Aka, novvoslar necha pul bo'ldi? 33 million 300. Jupiga 33 million 300 ming bo'ldi. Necha pul bo'ldi aka? Qancha? Necha pul bo'ldi? 30 million bo'libdi. Qancha bo'ldi? Necha pul bo'ldi aka? 12 million. Necha pul bo'ldi aka? Necha pul bo'ldi? Necha pul dedilar? 24, 21 million bo'ldi. Greenboard novoz so'raganlarga. Yosh qanaqa aka? 1 yashardan o'tibdi, 1,5 yashar bo'lgani yo'q hali. 1 yashardan o'tibdi. Orqa tomondan ko'rinishlari. Aka, necha pul baho aytyapsiz? 26,5 so'rashdi, ertalab 27 so'rashuvdi, bermayman. Ha. Kelishamiz. 27,5 ga bermagan ekanlar. 27 ga bermayman. Ha, 27 ga bermaganlar. Greenford og'a. Dehqonchilik. Telefon nomer beraveramizmi aka? 99lik 519 51 59. 51 59. Ishlari zo'r. Dehqonchilik ekan, yeb ichishga garantiya ekan. Yana jupa ham bor aka, sherigi. Uyda yana bor ekan. Uyda ham bor. Nechta? Bitta bor yana. Bo'ldi, yana bitta bor ekan shunda. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p. Navbatdagi simental go'zagimiz. Yoshiga to'lgan hayvon ekan hali. Necha pul baho aytyapsiz aka? 35. Necha pul so'rashdi aka? 30 million so'rashdi. Necha pul bo'ldi aka? 13 million olibdilar akamiz.